Buxoro shahridagi yoshlar markazida Ta'lim va kasb 2026 xalqaro ko'rgazmasi bo'lib o'tdi. Unda umumiy o'rta ta'lim maktabining yuqori sinf o'quvchilari, abituriyentlar hamda kasb tanlash arafasida turgan o'g'il-qizlar ishtirok etdilar. Hozir shu haqda. Muhim va keng qamrovli tadbirlardan biri bu Ta'lim va kasb 2026 xalqaro ko'rgazmasi. O'z ta'lim dasturlari, grant va stipendiya imkoniyatlari, qabul jarayonlari hamda kelajak kasblari haqida batafsil ma'lumot berishdi. Ta'lim va kasb 2026 nafaqat bilim olish, balki to'g'ri kasb tanlashda ham muhim yo'l yo'riq beradi. Bitiruvchi o'quvchilarga xalqaro ta'lim o'zbekistonlar bo'ladigan bo'lsa, sertifikatlari bo'ladigan bo'lsa ham ularga yana ham katta eshiklar ochiladi. Ya'ni ularni balli asosida biz talabalarga grant va 100% grantlarni taqdim etamiz. Shu bilan birga talabalar O'zbekistonda shu bilan birga qiziqtirgan savollarga javob olishdi. Shuningdek, turli seminarlar, mahorat